Telegram yaxşı görünüyor, işləyir, değil mi? Qanaqasız? Sizlərni görüb durğanımdan, siz qalıb durğanımdan judayam xursandman. Yaxşıyamsız bor. Şunaqa derslər ötəmiz. Bugünkü mavzuyumuz judayam muhim. Şükranəli kursiga bağışlangan. Mani kursimni asosiy sirlaridan xabar topyapsiz. Qanaqa sirlari borki, shukronalik kursi buncha zo'r katta katta natijalar beradi. Shu haqida gaplashamiz. Xo'p, da Instagramda ham bo'lyapti. Telegram yaxshi ko'rinyapti, eshitilyaptimi? Xo'p. Telegramda yaxshimi? YouTube yo'q bugun. Xo'p. Boshlaymizmi bo'lsa? Shukronalik kursimni yaqinda o'nta sirlarni o'rgatgan edim va Telegram kanalimda bugun shunaqa xushxabar oldim. Telegram kanalimda qarzga shukronalik yozish videosi shundoq turibdi-da bepul. O'shani yozgan ishtirokchi 72 million qarzlarni shundoq yopib yuboribdilar. Hali Telegramga natijasini qo'yib bo'lishaman. Juda ham xursand bo'ldim. Mana ko'ryapsizmi? Harakat qilgan inson bepul darsdan ham natijalar oladi bemalol. Bepul dars bu prosto hech qanaqa natija bermaydi degani emas. Bu dars ham juda zo'r natija beradi. Xo'p, Telegram sizga yaxshimi? Ovoz yaxshimi? Tez-tez javob yozing. Hozircha menda telefon ikkita, shu sababli bitta Instagram, bitta Telegram chat qildim. O'sha telefonni ham naqa bilib qolsam kerak. Zo'r ovoz. Yaxshi. Unda boshlaymiz. Mani juda ko'pchilik so'raydi, sani shukronalik kursing boshqa shukronalik kurslardan qanaqa farqi bor? Men hozir sizga yana boshqa farqli tomonlarni ko'rsataman. Biz shukronalik kursida ko'rinmas to'siqlar bilan ishlaymiz. Ko'rinmas to'siqlar. Nima o'zi bu? Ko'rinmas to'siq. Ko'rinmas to'siq bu mana bor, lekin ko'rinmaydi. Shu uchun ko'rinmas to'siq. Siz to'siq deganda nimani tushunasiz? Masalan, to'siq bu devor bo'lishi mumkin, temir setkalar bo'lishi mumkin, yoki anaqa suv omborlarini baland anaqa to'siqlar bor. Mana bu to'siqlar biz bu yoqdan bu yoqqa yo to'siqni oshib o'tishimiz kerak yoki aylanib o'tishimiz kerak. Bizda bu real hayotdagi to'siqlar hisoblanadi. Insonni ham ma'lum bir orzulari, xohishlari hammamizda bor. Tirik insonni hammani o'ziga yarasha xohishi, orzulari bor. Shunga yarasha o'sha insonda nima bo'ladi? Ko'rinmaydigan to'siqlari bo'ladi. Va bu to'siqlar yo hayot davomida kirib qolgan, yoki bo'lmasa o'zini hayotida bo'lib o'tgan voqea hodisalardan kirib qolgan. Hozir men yaxshi yozadigan planshetimni olay. Ovoz yo'q. Telegram sizlarda yaxshimi? Assalomu alaykum ustozjon. Ishonchsizlik bu to'siq. Da, shunaqa. Qarang. Bitta mavzuda olaman, o'sha mavzuda oxirigacha to'siqlarni sizga tushuntirib beraman. Kelishdikmi? Masalan, hammaga baribir qiziq pul mavzusida. Pul mavzusida olamiz. Mana bu inson pul xohlaydi, lekin nima jarayon ketayotgan bo'ladi? Ovoz yaxshi, yaxshi. Rahmat javob berganingiz uchun. Pul xohlaymiz. Lekin mana bunday to'siq turadi. Mana shuni qalin to'siq deb oladigan bo'lsak, birinchisi biz ishonmaymiz. Manga shu pul kelmaydi deb. Ishonmaymiz. Keyingisi loyiq ko'rolmaymiz, men loyiq emasman. Kelsa-yu kimdir qarz so'rasa-chi? Kelgani bilan yetmaydi, mana manda bor edi. Kelgani bilan bu pul kelgani bilan baribir yetmaydi-ku. Nima degani kelmay qo'ya qolsin bilan teng. Keyingisi esa charchayman,
ko'p pul topsam charchab ketaman. Ayollarda bor, men ishlasam erim yotaverlaydi, erim ishlamay qoladi. Mana bu ozgina men to'siq yozdim. Bu to'siqlar qanday paydo bo'ladi? Bu to'siqlar qizlar, bizaga yo o'zingiz yashab o'tgan, qarang, o'zingiz yashab o'tgansiz shuni. Sizni pulingiz bo'lgan vaqt kimdir qarz so'ragan yoki kimnidir hayotida ko'rgansiz shunday bo'lganini. Biz shundoq kooperativ qilib olamiz. Shu gubka bor-ku, men buni gubkasi. Biz o'zimizga, menga ham shunaqa bo'ladi. Menga ham shu narsa takrorlanadi. Mana kimgadir pul keldi, undan olib qo'yishdi, charchab qoldi. Mana bu ayol ko'p pul topyapti, eri ishlamayapti, deb o'ylaymiz, o'zimizga olamiz va buni haqiqat deb ishonamiz. Yoki o'zimizni hayotimizda bo'lgan turmush o'rtog'i, masalan, o'zimiz ishlagan vaqtimiz turmush o'rtog'imiz ish yurishmagan bo'lsa, yana shunaqa bo'ladi deb o'ylayapmiz-da. Bizaga mana shu joyda yangi variant yo'q. Biza eski o'tmishga, mana buni o'tmish desak, o'tmishga ishonyapmiz, o'tmishini kopirovat qilib, kelajakda ham aniq mana shunaqa bo'ladi deb o'ylayapmiz. Endi qarang, mana shu joyda sizga juda muhim savol. Sizni pul mavzusida ko'rinmas to'siqlaringiz bo'lar ekan, bu ko'rinmaydi ichingizda. Bir xil insonlar umuman ham topolmaydi to'sig'ini. Umuman yo'q, manda yo'q to'siq deb aytadi. Juda ko'pchilik. Sen qanaqa xohlamasligi mumkin. Masalan, senga pul kelishini xohlamaysan desangiz, psixolog sizdan kuladi-da, ishonishmaydi. Yo'q, qanaqasiga men xohlayapman-ku. Da, hammamiz xohlaymiz. Lekin mana bularga dosh bera olmaymiz. Mana bular uchun biza kirgizmayotgan bilamiz. O'zingiz o'ylab ko'ring-da, mana biza qishloqda katta bo'lganmizda, agar shu katta ariqdan suv quyardik, katta ariqni kichkina ariqni anaqasi to'sig'i bo'lmasa, katta ariqdan kichkina ariqqa bemalol kirib kela olardi. Lekin to'siq bo'lsa, birinchi kelib to'siqqa uriladi. Qachon to'siqdan to'lib toshsa, keyin oshib o'tadi. O'shanda ham tiniq o'tolmaydi. Yoki burunda burningizga paxtacha qo'yilgan bo'lsa, siz nafas ololmaysiz, chunki bu joyda to'siq turibdi. Yoki og'zingizda biror narsa bo'lsa, siz ovqat ichkaringizga kirmaydi, to'siq turibdi. Ochsiz, lekin xohlaysiz, nafas olishni xohlaysiz, suv kirishini xohlaysiz uyingizga. Lekin to'siqni olib tashlamagu, bu natija bermaydi. Ana shu joyda biz pulga qancha shukronalik yozmaylik, juda kam natija beradi. Juda ham kam natija, balki umuman natija bermasligi mumkin. Men juda ham qattiq ta'kidlaymanda, bir oylik shukronalik kursi ishtirokchilariga to'sig'ing bilan ishlashing shart. To'sig'ingni topib o'zgartirishing shart. Shu sababli men bu 100 ta orzularim, 100 dan oshiq amalga oshgani sababi ham bu ishtirokchilar orzularidagi va shukronalik mavzusidagi ko'rinmas to'siqlari bilan ishlaganidan. O'zingiz mana shu joyda haqqoniy javob bering. Ko'rinmas to'siqlarimiz bor bo'lsa, biz shukronalik yozsak, nima deb o'ylaysizlar? Shukronalik amalga oshadimi? Ha yoki yo'q, javob beramiz. Qotib qolyapti. Yo'q. Hamma javob yozsin. Telegram siz ham javob yozing. Yo'q, yo'q. Qotyapti. Manda qotyapti deb ko'rsatmayapti lekin. Yo'q deb yozishdi. Endi biz albatta ko'rinmas to'siqlarimiz bilan ishlab olishimiz shart. Istagan mavzuga ko'rinmas to'siq topib beraman. Siz biling, nimaiki hayotingizga hal bo'lmayapti, shuni hal qilish uchun harakat qilyapsiz, masalan,
praktikada bajaryapsiz, yozyapsiz, chizyapsiz-da, lekin u natija bermayapti. Bizani eng katta xatoyimiz qizlar tashqaridan deb bilishda. Mana masalan, kelinglar qarzni ololmaslik bo'yicha tushuntiraman. Qiziqmi shu mavzuga? Feruz Qodiriy. Aslo tashqariga umuman bog'liq emas. Biz anaqa javob bizda turgan bo'ladi. Nima uchun bo'lmasa qancha qancha katta katta qarzlar darrov undiriladi. Masalan, man bu odam qarzini ololmayapti. Uni to'siqlari nima bo'lishi mumkin? Birinchidan, o'sha odam berishiga ishonmaydi. Berishiga ishonmaydi. Puli yo'q deb o'ylaydi. Bu odamda puli yo'q. Berganiga afsuslanadi. O'zi pulni berganiga afsuslanadi. U bergani bilan baribir nimagadir yetmaydi deb o'ylaydi. Bir nechta to'siqlar bo'ladi va bu odam ana endi qarang, xohlaydi, hamma xohlaydi, lekin xohish boshqa, asl manbaidagi tozalik boshqa. Mana xohish bilan tozalik teng bo'lsagina tez amalga oshishni boshlaydi. O'shanda shukronalik bittaga bitta ishlaydi, bittaga bitta, chunki siz rostakam shukronalik mana shu joyda bo'ladi. No to'sig'ingiz bor ekan, sizni shukronalik baribir nimadir bor dedek tuyulaveradi. Bu odam xohlagani bilan mana urushadimi, yig'laydimi, ustidan yozadimi, baqiradimi, nima qilishdan qat'iy nazar. Masalan, bu aytadi telefonni ko'tarmadi, bermaydi deydi. Xohlaydi, lekin pulni bergan odam telefonni ko'tarmayapti-ku, qanaqa qaytarib beradi? Bo'ldi. Ham xohladi, ham mana shu xohishini rad etdi. Ko'rinmas to'siqlar juda ham kuchli. Ko'rinmas to'siq insonlarni boshqarishga harakat qiladi. Xuddi sizga o'tirib oladi-da, sizga diktovat qilishni boshlaydi. Mana shunaqa bo'ladi, bermaydi. Qara telefoning ko'tarmayapti, qara o'chirib qo'ydi. Qara san bilan janjallashdi, qara san ko'rmagan bo'ldi. Qara boshqa qimmat narsalar sotib olyapti, lekin san qarzingni bermayapti. Va buni evaziga biza bora bora ko'rinmas to'siqlarimizga ishonib qolamiz. Ko'rinmaydi, lekin bor bo'lgan to'siqlarga. Va shuni evaziga siz nima qilishingizdan qat'iy nazar, sizga natija judayam kam bo'ladi. Yaxshi tushunarlimi? Instagramdan ko'paydi. YouTube yo'q-da. YouTube'ga bo'lmadi bugun. Hozir savollaringizga javob bermayman. Savol javob efir emas. Birinchi men o'zim tayyorlagan mavzuni tushuntiray. Ko'rinmas to'siqlar kimga tushunarli? Tez-tez javob yozamiz. Va YouTube yo'q. Shu Telegram'da YouTube yo'q deb yozay. Telegram qilmasam Telegram qiling deyishadi. Shunday-da odamlar, na issiqqa, na sovuqqa. Tushunarli. Foydali bo'ldimi sizga? Men tushunolmadim. Telegram, agar siz savolimga javob bermasangiz, Telegram o'chiraman. Faqat Instagram'dan ötemem. Çünkü siz geliştirmeyi deb öylemem. Daha faydası yok. Mesela kutuyu götürüp Telegram yakışmaz. Ekran görünüyor. Şundan görünüyor benim çözü. Hop. Ayet yapmam. Şundan düşünseyizden böyle. Hop. Kaysi misalda görünmez gözükme düşündüre. Yine. Bitti misal yazayım. Tushunarli, bularni qanday ishlash kerak? Bu uchun bitta katta dars kerak. Bu shukronalik kursiga o'rgatilmadi. Men shunchaki sizlarga tushuntiryapman. Bu shukronalikda ishlaydi, qaysi holatda ishlamaydi? Instagram zo'r ko'rinyapti. Xo'p. Komanda qilish haqida birinchi kelgan savolga
javob beraman. Komanda qilish haqidagi to'siqlarimiz qanaqa bo'ladi? Bunda zo'r to'siqlar. Odamlarda pul yo'q. Odamlar ishonmaydi. Dangasa, xohlamaydi, bajarmaydi, tushunmaydi. Tonnalab bor bunda. Man hozir esimga kelganini aytdim. Mana shuncha narsa bo'lib turadimi sizda? Siz nima qilishingizdan qat'iy nazar juda kam qila olasiz. Natija kam qila olasiz. Kam bo'ladi komandangizda insonlar. Sotuv ham xuddi shunaqa. Odamlarda pul yo'q. Olmaydi odamlar tushunmaydi, kerakmas, arzoniga boradi, boshqa ish qiladi. Va qaynonasi qolmaydi, harakat qilmaydi, yosh bolasi bor, bunaqa narsalar qila olmaydi, epla olmaydi deysiz. Keyin siz anaqa qilyapsiz, sahnaga chiqyapsiz. Bu nima degan gap? Bu xuddi jangga hech qanaqa tayyorgarliksiz jang maydoniga kirish bilan teng. Siz jang maydoniga qurollanib, shaylanib, nima, temir sovutlarni kiyib, keyin chiqishni o'rniga siz hiç narsasız çıkıyorsunuz ve hiç narsasız keyin kaytıp gelişiniz bilen tek. Şu sebeple en birinci orzular diyeyim. Şu sebeple hemen şu kronali kursu da orzularını yazıyorum. Birinci dersimiz orzularla görünmez tüsüklerle işlenedir. Çünkü iştirakçıda yaxşı düşünüp olsa özünü görünmez tüsüklerle işleyiverir. İstediğin mavzuda, bana mesela karanlığa, kamuok mavzusu diyeyim. Çünkü kamuokta görünmez tüsüklerle böldü bu, 6 yıl oldu 6 yıldan keyin çıkardı. Birinci özü o katta koyup koygan katta tüsüklü, temir tüsüklü de. Yana minusları, advokat yok dedi, bilmemse dedi, bilmemse dedi, çıkmayman dedi. Rusya'da oğullar, Rusya'da kamar koygan görgülen Şükran Ali kursuge katnaşkanı da. Ama odan çıkkasılık adamlarını bölüşkendim ki. Yo 1 milyon rubl pul verirsen, yo kamaladı. De. Bana o kuşuma gayet yaptı, tüysuz da koy yaptı. Bu hayo, yo bir milyon rubl pul geç gerek, yo falan yıl kamaladı. Böyle boş kalsın bana oldum ya görüyorsunuz. Böyle de ana şu deyip, insan iş on işini boşlaydı. Bu tüysuzlar bile işlemeydi. Ve özü kuşam komaydı. Tüysuzumuz iş onsak, şükür onlara netice verer mi ki? Odamla barbara iş olmaydı ki, odamla az öpümeydi. Yok, şükür onlara netice vermeydi deyip gidemez. Siz şükür onlara gitmez. Siz tüysüklər izgi şandiz. Siz ötken təcrübələr izgi şandiz. Siz adamların təcrübəsi izgi şandiz. Onda öxşəməgən, ben deyəm öxşəməd. Ötken səfər öxşəməgəndi, bu səfərəm öxşəməydi dediyiz de. Siz ana şu tüysüklərinizi qucaqlap, yaxşıla müstahkəmləb, baquvvət qılıb ötürübsüz atrafı. Lekin boshqalar to'siqlari bilan ishlab, to'siqlarni o'zgartirib, to'siqlarni yorib chiqib, natijalarga erishishyapti. Endi yaxshi tushunarlimi? Keyingi mavzu. Tamam. Tushunarlimi? Bir yuz qoldiring. Instagram zo'r ishlayapti. Xo'p, ko'rinmas to'sig'ingizni topishni xohlaysizmi? Ko'p anglashlar olyapman bepullaridan. Da. Bizani bepul darslar oldi, qochdi, anaqa emas. Prostoy emas. Xo'p, albatta. Lekin mana aytgandek ishlashingiz kerak. İstagram hofsiz görünmez bir toptan düşündüren, lakin şükranlık kursuyla katmışım. Şükranlık kursu şu bilen ya 1 Mart'ta bölgede, yani umumun olması gibi mümkün. Kiyen afsus da armanda kalp gidersiz normalde kursumda en zor kursu olmazdan. Başkalarının kursuyla öykü gelene aitken, ben gel hoflasalar zapslarına verişim mümkün. Kim kursuyla okudum. Lekin sani kursing eng zo'ri deb. Man o'zim maqtamayman, odamlardan eshitganimni sizga aytyapman. Xo'p, mana birorta bir xohishingizni qo'yasiz, deylik, istagan xohish, pulmi, munosabatmi, mashinami, uymi, farqi yo'q. Qarzni to'lashmi, qarzni olishmi, farzandli bo'lishmi, umuman farqi yo'q. Nima xohishingizni shuni qo'yasiz. Nima qiyin tomoni bor? Nima qiyin tomoni?
savol berasiz, mana shu joyda javob chiqadi. Lekin hozir 99% ishtirokchi aytadi, qiyin tomoni yo'q deydi. Yaxshi-ku qayta. Erim pul bersa yaxshi-ku deydi, bolali bo'lsam yaxshi-ku. Nimasi qiyin? Jinnimisan deyishingiz mumkin. Yo'q. Siz hayotingizga kirgizmayapsizmi? Bilingki, katta temir beton to'siqlaringiz bor, ko'rinmaydigan, lekin to'siqlaringiz bor. Hatto farzandli bo'lishga ham aytib beraman. Kasal bo'lsam-chi, katta qila olmasam-chi, erkin bo'la olmasam-chi, eridan ajrashib ketsam-chi, tug'a olmasam-chi, o'lib qolsa-chi, har xil manaqa ursam-chi, yana nimadir, erim ajratishib ketsa-chi, qaynonam kimni yoqsa-chi, erim xiyonat qilsa-chi, mana shuncha to'siq bor farzandli bo'lishga. Qarzni to'lashga ham, qarzni to'lashga qaranglar. Ha, demak gullarcha qo'ymayman. Qarzni to'lashga unaqa. Qarzimga kelsa, unga pul kelmasa-chi, kelmasa-chi, to'lay olmasam-chi, falon vaqt ham to'lay olmagandim, pulni baribir bermasa-chi, oylik oshmasa-chi, bir narsa-da umuman juda ko'p qarzni to'lolmaslik bo'yicha to'siqlar. Mana shunday qilasiz, ro'yxatini yozasiz, qarabsizki, ko'rinmaslik to'siqlar bor. Va o'zingizga o'zingiz aytasiz, vot mana shu uchun amalga oshmayotgan ekanda, mana shu uchun men hayotimni kirgizmayotgan ekanman-da. Bu xuddi bitta praktikada qarang. Bitta odam bor sizni yoqtirmaydi, bitta odam bor sizni yaxshi ko'radi. Qaysi birini uyiga borgingiz kelardi? Albatta sizni yaxshi ko'radigan insonni uyiga borasiz. Sizni yoqtirmaydi mana bu. Siz uni qiyin tomonlarini ko'rib o'tiribsiz. O'sha uchun siz hayotingizga kirgizmaysiz. Ong osti xo'p deydi. Xo'p, mayli kirgizmaymiz. Xo'p, mayli. Masalan, xuddi kursga pulim ketib qoldi desangiz, bo'ldi. Kurs uchun senga pul yo'q. Mana javob o'zi keldi. Siz u joyda mazani ko'rishni boshlasangiz, manfaatni ko'rishni boshlasangiz, siz hayotingizga kirgizishni boshlaysiz. To'g'ri. Menda shunaqa. Xo'p, to'g'ri gapingiz. Siz bilan birga yozib eshityapman, maladiz. Harakat qilganlar zo'r. Xo'p, endi ko'rinmas to'siqlar tushunarli bo'lsa, qaranglar. Shukronalik kursi bugun qabulni yopamiz. Agar hamma ulgurgan bo'lsa, to'lov qilishga 15 oktyabrdan boshlanadi. Birinchi kirish dars bo'ladi 16 oktyabrda esa aynan orzular, ko'rinmas to'siqlar topish, qanday ishlashni tushuntiraman. Oldin hozir yana yangicha usul o'ylab topdim-da, ko'rinmas to'siqlar bilan ishlash juda ham oson. Buni shukronalik kitobiga ham kirgizilmadi. Mana sizlar kitob haqida ham bildingizlar. Xo'p, bu kirgizilmadi. Oldin sal qiyinroq edi, ishtirokchi topish qiyin edi ko'rinmas to'siqxonada. Bu safar shunaqa zo'r praktika, zo'r usulda ishtirokchilarga o'rgataman, oson bo'ladi. Bu VIP tarifiga ham o'tiladi, oddiy tarifga ham, murabbiy tarifiga ham bitta efir qilib o'rgataman. Har doim oddiy tarifga ham o'rgatganman. Shu uchun natijalar oddiy tarifni ham juda ham zo'r, ular bilib oladi. Va ko'rinmas to'sig'i bilan bitta ishlaydi. Bo'ldi. Qarasizki, shukronalik zo'r natija beraveradi. Xo'p, endi keyingisi bo'lmasa, inson ongi. Bizani shukronalik kursida inson ongi degan mavzuni man oxirgi 2 martadan beri o'tyapman. Shukronalik kursini mana bir xil aytadi, qayta-qayta kurs o'tmayman deb. Men qayta-qayta o'taman aynan shukronalikni, chunki juda ko'p insonlarga kerak va qayta o'tganim sari bu mana odamlarda ko'raman va yana ham zo'r bo'ladi. Bu kurs yana ham chuqurroq, yana ham chuqurroq, yana ham yangiliklarga boy bo'ladi. Birinchi bitta o'tganingizni birinchi bo'lamiz, xatolar qilganmiz, ocham qolgan, anaqa uxlab ham qolganmiz, tez-tez kasalam qilardik-da, ikkinchi bolamizga tetik bo'ldik. Ikkita bolam bemalol kasalxonasidan katta qila oldik-da, xuddi shunaqa uchinchi bolaga yana ham anaqa bo'lasiz, o'zingizga ishongan zo'r qaray olasiz-da, xuddi shunaqa birinchi bitta o'tilgan dars sizlar yaxshi bo'lmasligi mumkin, kamchiliklari bo'lishi mumkin, qayta-qayta o'tilgani bu mukammallashib boraveradi. Xuddi oshni qolgan birinchi marta qilgandek suvi kam, suvi ko'pda tega olgan bo'lishi mumkin, guruch qattiq chiqqan bo'lishi mumkin, lekin har safar yana qilganingiz sari yaxshiroq bo'laveradi inson ongi. Mana shu ham shunaqa zo'r mavzu, o'zimni sevgan mavzuim. Buni man konsultatsiyalarda ham ishtirokchilarga tushuntiraman. Eng qimmatli, eng yuraklarini sizlarga tushuntirib beryapman. To'g'ri tushuning, shukronalik kursi sizga qanchalik kerak. E'tiborsiz qoldirmang, bejizga mana shu joyda emassiz.
Xudo bitta rubatskani oldimizdan bejizga chiqarmaydi. A, sizga necha kun davomida shukronalik haqida aytyapman. Inson ongi, qarang. Buni bitta tushuntiraman. Ko'p tushuntirmayman. Qizg'anchiqligim tutdi. Man bu, siz, man, elikda, siz, ili man. Mana bu odamlar. Bu juda ham kuchli dars. Qani ko'ra olamiz. Ko'ramiz, kimlar buni tushuna oladi bittada, qisqachada. Buni alohida dars qilib, shukronalik kursi ishtirokchilariga o'tiladi, murabbiy va VIP tarafiga. Odamlar da bizda bor, inson ongi bor va yuqori ong deylikda, yuqori ong ili Xudo, faqat Xudoning o'ziga ishonch bor. Endi qarang, odamlar deylik, qaysi misol? Shu qarzni qaytarib bermaslikda ola, keyin yana birorta misol bilan tushuntiraman. Man bu odam bermayman pulingni dedi. Man sandan pul olmaganman dedi. O'zi pulim yo'q dedi-da, mana to'rtta minus gap aytdi. Yaxshilab eshiting shu joyni, yozmaysiz, eshitamiz qizlar. Biza vot bu bermas ekan, vot puli yo'q ekan. Vot anaqa man bilan janjal qilar ekan, endi hech qachon bermay ekan desak, qarang, buyog'ini yopamiz. Ana bu insonning ongiga ishondik. Bo'ldi. Boshqa variant yo'q bizda. Bu insonga ishondik. Aslida kim nima deyishidan qat'iy nazar bizga hech narsaga ishonmasdan hech kimga hamma joyni kesib tashlayman. Faqat mana bu yoqqa qarab ishonishimiz kerak, tepaga qarab. Shukronalik kursi ishtirokchilari shukronalik yozadi-ku. Shukronalik yozadi. Masalan, eriga shukronalik yozadi. Mana shu ham qayta-qayta o'tganim natijasi qizlar. Erga shukronalik yozadi. Gulhayo erim yana nimadir qilyapti, masalan. Gulhayo erim yana men bilan urushyapti yoki yo'qol, menga ket deyapti. Ana shu joyda biza er, ha, endi bu mani qaytarkan emas. Erimni Xudo o'zgartirib beradi. Mana shu holda turishimiz kerak. Mana shunday ushlayman. Endi juda katta harakat qilaman, lekin baribir bajarmaydigan odamda natija bo'lmasligi mumkin. Shukronalik kursida shu paytgacha juda ko'p rahmatnomalar eshitganman. Agar bu shukronalik yozaverib, ana erim haydayman dedi, ana qaynonam ket yo'qol dedi, endi mani haydaydi desak, shukronalik ishlaydimi? Yoki biz shukronalik yozib, boshimda tursak, man hech qaysi inson ongiga kirmayman. Faqat bu yoqqa qarab ketaman, buni aytgan bo'ladi, bunga ishonaman. Xudo hammasini o'zgartirib beradi, Xudo hammasini hal qilib beradi desak, natija bo'ladimi? Aytinglar. Tez-tez yozamiz. Man mana shundoq tutaman. Ishtirokchilarni mana shu yerda shunday olaman. Ishonma insonlarga. Kerak bo'lsa urushib ham beraman. Kerak bo'lsa qo'shilib yomonlayman. Ko'zi ochilsin. Shuni. Sen nima deyapsan? Sen buni Xudo deb o'ylayapsan. Biza odamlarga ishonayotgan vaqtimizda buni Xudo deb o'ylaymiz. Vot men shu shunaqa qilarkan, bo'ldi. Boshqacha variant bo'lmasligi mumkin. Yaqinda ham anaqa shogirdlik kursi ochyapman-da 20-oktyabrdan. Kimga qiziq bo'lsa adminga yozsin. Bitta qiz aytyapti. U men 20-oktyabrda deyapman-da. Harakat qilaman to'lovini. Sen ishonch bilan harakat qilaver. Men aytdim, sen hozir meni ongimga ishonib qolma, aynan 20-chiga boshlanar ekan deb. Nimadir bo'ladi, yo vaqtliroq, yo keyinroq. Nimadir bo'ladi. Senga emas, nimadir bo'ladi. Sen menga ishonib qolma, bu yoqqa qarab ket deb ishtirokchiga ham tushuntirib berdim. Zinhor, aynan shukronalik yozayotgan vaqtda sizni bir gram ham, bir nafas ham haqqingiz yo'q inson ongiga ishonishga, inson ongiga kirishingizga. Siz faqat yuqoriga qarab ketaverishingiz kerak. Inson ongi qisqacha bo'lsa ham tushunarlimi? Oddiy tarifga o'qidim, zo'r natijalar oldim. Da, Boringizga shukr. Tushunarlimi qizlar? Zo'r. Allohga to'g'ri ishonaman. Yo'q, har doim ham qilolmaymiz.
Har doim qilolmaymiz nazorat. Harakat qiling nazorat qilishga. Nazorat qilishga masalan, umuman shifokor aytishi mumkin, tuzalmaydi deyishi mumkin. Shifokor yomon bo'lib ketadi deyishi mumkin, vod yomon bo'lib ketarkan deb ishlaymiz. Bolang ikkichi deyishi mumkin-da, umuman juda ko'p insonga, juda ham ko'p inson ongisiz. Hayotning o'zi yo'q, ya'ni odamlar bilan yashaymiz, shu jamiyatda yashaymiz, ta'qib deymiz, deymiz. Lekin biz qarab yo'lga chiqamiz. Manga rosa keladi jo uzilib qoldi. Tushunarli. Zir. Ha. O'nta sir haqida o'tgan edim. Shukronalik kursimni asosiy sirlarini sizlarga aytyapman. Bu to'siqlar edi, bu inson ongi. İnsan ongi bu alohida ders bir soatdan oshiq o'tib beriladi shukronalik kursi ishtirokchilariga. O'nta sirni aytgandim. To'g'ri yozish. Ko'pchilik shukronalikni qanaqa yozishni bilmaydi. To'g'ri yozish degani, masalan, judayam keng yozish kerak. Masalan, uy olish uchun deylik. Bunga ham qisqacha tushuntiraman. Sizlarga ma bir oylik kursni hammasini baribirga ham bepul o'tib berolmayman. To'g'ri tushunasizlar mani. Tushunishga ham kimdir rahmat aytadi, balki xafa bo'lsa mayli. Ruxsat beramiz, u hozir xafa bo'ladigan vaqt ekan. Uy olishga, masalan, uy olishga shukronalik keltiraman. Bu xato. Bizga keyin yozishimiz kerak. Judayam keyin. Hamma tomonlama qarab chiqishimiz kerak. Ana shunda to'g'ri bo'ladi. Man bitta attestatsiyadan o'tishga aytaman. Yoki keyin turmush o'rtoqqa aytaman. Shanba kuni turmush o'rtoqqa shukronalik yozishni sizlarga yozdirgandim-ku, o'shani videosi Telegram, YouTube kanallarimga beriladi. Qizlar qirqib beryapti. To'g'rilab beradi. Turmush o'rtoqqa, masalan, bitta turmush o'rtog'im borligiga shukronalik keltiraman. Bu kam. Judayam to'g'ri bu bitta mana shu bitta so'z bitta gap natija bermaydi qizlar turmush o'rtog'imizni plyuslari yaxshi tomonlari masalan pul bo'yicha sovg'alar bo'yicha munosabati qarashi yaxshi gaplari yutuqlarida borligi sog'ligi mana shunday keng yozish kerak turmush o'rtoqqa bitta turmush o'rtoqqa shuncha yozish kerak nima deb o'ylaysizlar turmush o'rtog'im borligiga shukronalik bildiraman. Shunda munosabatlarimiz yaxshi o'zgaradimi? Shunda erlarimiz o'zgaradimi? Yoki ikkinchi variant, uning yutuqlari, pul bergani, sog'lig'i, har bir yaxshi xususiyatlari, bergan sovg'alari, munosabati, sevgi izhorlari, mana bularni har biriga bittadan shukronalik yozsangiz, bunisi natija beradi. Natija beradimi? O'zlaringiz haq qo'ying, ayting. Yo, attestatsiyaga aytolmas ekanman. Kechiringlar. Ikkinchi variant. Qarzdan qutulishga tappa tayyor turibdi-ku. Odamlar bepul, mana shu qarzdan qutulishga 5 ta shukronalik yozdirganman. 72 million qarzini to'ladi, kreditini bugun. Hozir man tashlayman Telegram kanaliga. Ikkinchisi. Albatta ikki. Mana shunday keng yozish kerak. Mana shukronalik kursim. Ana shunday qarating. Bo'ldi kelding. Nomiga shukronalik. Yozsang yoz. Unaqa qaratilmagan. Juda ham man tomonidan nima harakat qilish kerak bo'lsa, hammasi bilan o'sha uchun tekshiriladi. Qani ishtirokchi bitta yozdimi, ko'p yozdimi, to'g'ri yozdimi, noto'g'ri yozdimi deb 30 kun davomida murabbiyni VIP tarzidagi shukronaliklar tekshiriladi. To'g'ri yozsin, kitobi chiqsin shu ishtirokchi ham natijaga deb. Xo'p, hammasi tushunarlimi? Telegram kanalim bilmasalaringiz anaqa. Suratlaringiz bittasi. Telegramni qayerdan olay? Xo'p, storiesimga qo'yib qo'yaman, xo'p, Instagram. Rosa ham boshqacha. Lekin bitta narsani ogohlantiray, hamma oldiga bu safar ochiqcha sizga aytmoqchiman. Shukronalik kursiga umuman bundan keyin qaysi kurslarni qatnashsangiz, qaysidir joyda urushish kerak bo'lsa, urushiban o'taman, to'g'risini aytay. Chunki siz pul to'lov qilib kelasiz, siz ishonch bilan kelasiz, nimanidir
dangasalik qilayotgan bo'lsangiz, nimadir tushunmaslik bo'lsangiz, og'zingizni qattiqroq turib bo'lsa ham gapiraman. Men bu yoqqa chiqib, kulib shunaqa yaxshi o'tsam, ham shunaqa deb o'ylashim mumkin. Yo'q, ishlayotgan vaqtda unaqa bo'lmaydi. Jiddiy turamiz, qayoqdadir kulamiz birgalikda, qayerdadir yig'laymiz. Mani loyihalarim ko'pda, bittasini yaraqlab ko'p. Bugun juda ham xursand kun. Har kun o'zim mani kuni xursandchilik kun, chunki har kun natijalar eshitaman. Xuddi hamma mani bolalarimda kursga qatnashayotgan, har kun hamma bolam haqida zo'r zo'r xabar eshitaman. Bizda neyro klubimiz bor, uy olishga neyro grafika chizgandik. Bugun 8 oktyabrga chizgandik. Bitta ishtirokchimizda, o'sha ikkinchi ishtirokchimizda natija. Qaynotalari hovlini sovg'a qiladigan bo'libdilar. Juda ham zo'r, xursandman. Bitta ishtirokchi kelsa, o'sha kunni ertasi bir natija bo'lgandi. Hokimiyatdan chaqirib, uy anaqa taklif qilishgandi. Bugun bunaqa natija eshitdim. Yana bitta natija, bepul qarzga shukronalik yozishdan 72 million kredit olgan, juda ham xursand bo'lib, to'liq yopilgan kredit. Xo'p. Hammasi tushunarlimi? Gapiring, xafa bo'lish yo'q. Da, to'g'ri tushunganlar to'g'ri tushunadi. Odam shu men inson ongiga kirmaslikka ushlab turaman. Shundoq qarayman. Erim aytdi, shuncha yil chunki inson ongiga ishonib yurganmiz-ku. Bu shunaqa bo'ldi. Mani eng anaqa transformatsion joyim institutda o'qigan davrimizda. Institutga ishlaydigan o'qituvchilarimiz xafa bo'lmang. Bunaqa bo'lgan. Institutdagi o'qituvchilar qo'rqitsa, haydayman. Bular hammasi sarob ekan. Hammasi yolg'on ekan. Hech kim hech narsa qilib bilmas ekan-da. Biz shunaqa qo'rqqanmiz. Bitta o'qituvchi hatto peshonangdan o'taman, haydayman seni institutga qanaqa qaldiraganmiz-da. Ну, mayli o'shalar ham kerak bo'lgan. Ну, o'sha payt biz inson ongiga shunaqa ishonganmiz-da. Keyin bu hayotga ko'chadi. Siz qaynonangiz, ha shunaqa dedi, shunaqa bo'ladi, erim ham shunaqa dedi, shunaqa dedi. Ana pul bermayman, ana ishdan haydayman dedi. Ana erim ishlamayapti, endi 90 yil ishlamaydi deb o'ylaymiz. Ana erim xiyonat qildi, endi 90 yil xiyonat qiladi deb o'ylaymiz. Qaranglar, qanaqa. Agar inson ongiga kirmasangiz, shunaqa zo'r, umuman hech narsaga ishonmaysiz. Tashqaridagi yoki faqat Xudoga ishonch bo'ladi. Bu juda ham zo'r va mana eng yaxshi ko'rgan mavzuim. Nimadirlar yozyapsizlar. Tushunmadim, anaqa o'qiyapman. Hamma tushunarlimi? Uy olishga neyro grafikani ko'rsatib bering. Xo'p, u alohida kurs. Har kunda nechta shukronalik yozish kerak? Xo'p. Ertalab 10-da, kechki payt 10:15-da. To'g'ri. Ko'proq uy olib bering. Shukronalik kursimdan ham uylik bo'lganlar bor. Sovg'aga kelgapiraman. Mana neyro grafikadan ham sovg'aga kelyapman. Chunki o'zimda ham natija bor, o'sha natija yuqadi ishtirokchilarga. Xo'p, shukronalik kursi qabulini yopamizmi yoki hali to'lovga ulgurmaganlar bormi? Sam Instagramni o'qiyolar ekanman. O'tirsam bo'ladimi endi? O'qiy olaman, manimcha. Turmush o'rtog'im kirdilar. YouTube'ni silkasam, YouTube yo'q desak, YouTube'ni silkasam deb so'rashdi. Ulgurmadim. Xo'p. Rahmat. Shukronalik kursi bo'yicha qanaqa savollaringiz bor? Shukronalik kursi 15 oktyabrdan boshlanadi, 15 noyabrda yakunlanadi, bir oy davom etadi. Shunaqa qulay tuzilgan. Bugun ham bitta qiz telefon qilib so'radi. Mendan ulguramanmi darslarga? Har kuni ertalab vaqtli sizga shukronalik darsi videosi beriladi. Faqat haftada bir marta jonli efir bo'ladi. O'sha jonli efirga kirsangiz bo'ldi. Ertalab shukronalik bajarasiz, daftaringiz rasmga olib yuborib qo'yasiz, kurator tekshiradi, bo'ldi. Shu bilan har kun dars o'tsam, har kun jonli efirga baribir ham kirolmaysizlar. Shunga 10 kun kirishlaringiz mumkinki, zerikib ketasiz. Qisqa-qisqa video qilib berilsa qulay. Siz ham shukronalikni o'rganasiz. Ha, sizga qo'shimcha dars beriladi. Agar har kun kechqurun shukronalikni o'rgatadigan bo'lsam, siz qo'shimcha dars ola olmasligingiz mumkin. Ulgurmaganlar bor. Narx qancha imkon berilsin. Shukronalik kursini olgandim, shunda bor. 14-gacha ochib qo'yavering. Xo'p. Shukronalik kursi hozir
anaqa özingiz nazorat qilasiz. Albatta, faqat oddiy ta'rif emas. Oddiy ta'rif bor, 30 kunlik dars, o'zingiz olasiz. Oxirida bitta savol-javob efir bo'ladi, o'zingiz bajarasiz, lekin uni narxi 155 ming so'm. Murabbiy tarifi bor 255 ming so'm. Bunda 50 dan oshiq shukronalik, masalan, attestatsiyadan o'tishga, qaysidir kasallik tuzalishiga deb so'rasangiz ham shukronalik o'rgatilinadi. Va har kun kurator tekshiradi. Har hafta janobiy ikkita kursim sovg'aga beriladi, yulduzli oila va 7 kunlik pul retreti darsi sovg'aga beriladi. VIP tarifi bor. VIP tarifida xuddi mana shunaqa kursga qatnashasiz. Murabbiy tarifidagi 1 oylik dars tekshirish, o'zimni nazoratim, internetga bo'lgan vaqtim albatta savollaringizga javob beraman. Unaqa bugungi savolingiz ertaga qolib ketmaydi. VIP tarifida esa qo'shimcha men bilan bitta yakka tartibda yo jonli yo onlayn konsultatsiya olasiz. To'lov ertaga qilinadi bo'ladimi? Kimlar qolib ketdi? 14-gacha ochib qo'ying. To'lovga ulgurmadim. To'lov ertaga qilsam bo'ladimi? Xo'p. Bizda uje 100 ga yaqin ishtirokchilar to'lov qildi. Ma aniq ayta olmayman, vaziyatga qarab yo 2 oy yo 3 oydan keyin bir marta bo'lishi mumkin. Keyin natijaga chiqqaningiz yaxshimi yo hozir natijaga chiqqaningiz yaxshimi? Yoki umuman bo'lmasligi mumkin, shukronalik kursi boshqa. VIP tarixi 500 ming so'm. 500 ming so'm o'zi bitta konsultatsiya hozirda. Siz bitta konsultatsiya o'rniga ham bir oy kursni o'qiysiz, ham bitta konsultatsiya olasiz. Qayta sizlarga yaxshi. Maosh olmadik, to'lov bo'lmadi. Xo'p. Qabul davom etsinmi unda? 14-gacha. Instagramdagi direktga yozasiz. Hozir chiqishni xohlaymanda. Kitobingiz haqida ayting. Kitob mana shu shukronalik kitobi chiqadi. O'sha kitob chiqishi bilan kurs o'tilmaydi. Keyin kursni ham o'ziga yarasha gasht bor. Sizni tekshiradi. Va nazoratimda bo'lasiz. Darslar bo'ladi, savol-javoblar bo'ladi. Kitobni olganingizdan keyin o'zingiz shug'ullanishingiz kerak bo'ladi. Qabul davom etsin. Dars pastayanda qoladimi, o'chib ketmaydimi? Qarang. Hatto 2 yil oldingi darslar ham turibdi. Lekin men ataylab ishtirokchilarga aytaman. Bir oydan keyin o'chadi-da. O'chirmaganman. Uni qatnashganlarga yozsin. Endi hozir bajarsin, hozir natijaga chiqsin deb o'chiraman deyman. Lekin aslida o'chirilmaydi. Qayta-qayta yozib, ishtirokchilar qayta-qayta bajarib, yod bo'lib ketsin, singib ketsin mana shu joyga. Hamma narsaga shukronalik hissi. Kriptovalyuta haqida eshitganmisiz? Eshitganman, qanday eshitmaslik mumkin? Kitobni qayerdan olamiz? O'zim aytaman chiqishi bilan. Birinchi shukronalik kursiga qatnashganlarga beriladi. Ulardan ortsa, shukronalik kursiga qatnashganlar ham 5 mingta bo'lgandir. Ulardan ortsa keyin tashqariga xohishlarni yozib qo'ysa, haqiqatan amalga oshadi. Albatta qanday amalga oshmasin? Qabul davom etsin. Xo'p, bo'lmasa, yana bitta imkon beraman. 14-oktyabr abitgacha vaqt beraman. Siz kanalga kirib, shukronalik sirlari u yoqda uje berildi, darsni ko'rib, daftar ochib, chat bo'lsa chat guruhiga kirib, tayyor bo'lib turishingiz kerak 15-chiga. 14-mi? Yaxshimi, yomonmi kriptovalyuta? Qabul davom etadi. Birinchi kitobni menga qo'ying ustozni kuzga. Xo'p. Kuzating. Mani dunyo qarashim o'zgardi. Instagram linkini tashlang. Tashlangan. Kurs bo'yicha qanaqa savollaringiz bor? Sizning darslaringizni tinglab xursandman. Kursda qatnashganlar umuman afsuslanmaydi. Afsuslanmagan ham biror bir ishtirokchi shu paytgacha.
Hozir efirdan keyin sizlarga mana shu 72 million kreditini to'lagan. Endi bor ovoz. Ovoz kelmayapti. Pulga shukrona yozgandim. 900 ming ishladim. To'xtadim. Tabriklayman. Mana malades. Pulga shukrona yoz. Ovoz bor. Kursi narxini aytdim. O'sha joy eshitilmay qoldi. Hech xohlamagandirsizlar-da. Uyga turmush o'rtoqqa yozmasdan boshqa narsaga yozsam bo'ladimi? Komanda yig'ishga albatta. Istagan mavzuga yozsangiz bo'ladi. To'lov 15-gacha. Yo'q, 14 oktyabr soat 12:00 obedga 12:00 kech qolibman. Rahmat boringizga shukur. Sizlarni ham. Nimadan boshlang psixologiyaga o'qishni desangiz, mani javobim shu bo'ladi. Shukronalik kursidan. Butunlay doimiyga shunda holatim zo'r bo'lsin. Xotirjam ona, xotirjam ayol, shunaqa ayollik energiyalari ko'p bo'lishni xohlasangiz, birinchi shukronalikdan boshlang. Kelinglar, mani psixolog deb bilmaydi, istagan psixologni shukronalik kursidan boshlang, agar o'sha sizga yoqsa. Keyin boshqa kurslarga o'qing. Chunki birinchi holatingiz yaxshi bo'ladi. Bu yoqda faqat moddiy natija bo'lmaydi, ma'naviy natija ko'proq bo'ladi. Kursga to'lov qilganlarni qachon qabul qilasiz? Darrov qabul qilinadi. Man 400 dollarga yozdim. Ertasiga oldim. Rahmat. Tabriklayman. Haqiqatni gapirdingiz. Men hammaga maslahat berardim. Mana qatnashganlar aytyapti. Hammaga maslahat berardim. Shukronalik soatini aytmadingiz. Qanaqa soati? YouTube'dan hammaga eshitiladi. Xo'p bo'ladi. Bitta telefon sovg'a qiling manga. Keyin 3 tane kadar ödemem. Pulga yazgandım 500 bin sen. 4 milyon 500 bin sen. Erim maaş alıp geldi. Tebriklerim. Kod yaptı. Zaps böladı mı? Zaps koladı. Instagram'da. Halil sağlam zor bölüp gidiyorken siz yapmayı içimden hırsamadım. Tebriklerim. Çünkü ucu enerjiye ulandıyız.
Man bitta bizda anaqa bitta praktikam bor-da. Pulimni katta pullar oqimiga qo'shish. Katta pullar oqimi nima? Katta anaqa kompaniya, qurilish kompaniyasiga man bu anaqa ataylabdan kichkina masalan bitta dom quradiganlarga emas, juda katta proyekt masalan işte 15 ta shunaqa dom qurayotgan anaqaga qo'shgan, o'shandan sotib olganmizda. Ataylab shunaqa qilganman. Katta oqimga qo'shilsin. Katta oqimdan keyin keladi deb. İşke kirgizaman deb olingan pulni qaytarish mumkinmi? Albatta, ana qaranglar, inson ongi ishga kirgizaman deb oldi, endi u bermaydi. Ko'ryapsiz inson ongiga qanaqa ishonishyapti. Ustozjon, ertalab holatingizga qarab ertalab haliyam to'lov qilsa bo'ladimi? Bo'ladi. 4-oktyabr soat obedga 12:00 gacha ochiq qoldirdik. Shukrona ikkinchi marotaba necha kun yoziladi? Necha kun yozilishini bilmayman. Doim yozish kerak, bilmayman emas. Endi mana shukronalik kursimda ertalab 10 ta yozamiz, kechki payt o'ziga va bugungi kun uchun 15 ta, 20 tacha yoziladi. Rostdan mudriysiz. Rahmat. Kurslar necha pul? Shukronalik darsini eshitib turibman. Ko'zim yumilib ketyapti, ishlar saqlaydi. Zakazlarim katta pullar bo'yicha. Bir umid yozamiz. Kurs 3 xil to'lovda. 155 ming so'm oddiy tarif, murabbiy 255 ming so'm, VIP tarif 500 ming so'm. Bizda bunaqa keyin oddiy tarif hozir puliz yetsa ham oddiy tarifga o'qib 2-3 kundan keyinmi, bir haftadan keyinmi murabbiy tarifga o'tsangiz ham bo'ladi, murabbiy tarifidagilar VIP tarifga o'tsa ham bo'ladi. Bir oy istagan tarifingizga o'tishingiz mumkin bundan o'ziga. Rahmat. Kitoblar uchun rahmat. Sizga ham. Xo'p. Uyni dokument qilsa bo'ladimi? Albatta. Endi ham ichki xotirjamlik avvaldan rosa kuyib yotardim. Endi pulidan ishim yo'q. Allohga topshirdim. O'zi keladi deb belgilab qo'ydim. Xotirjamman. Tabriklayman. Bizani ishtirokchilar shunaqa bo'ladi. Shunday xotirjam. Hatto farzandlari aytarkan. Gulhayo xolamni darslarini eshiting deb, agar sal o'zgarishni boshlasa, bolalarni umuman urushmay qo'yishadi. Lekin xatiya u haqida dars emas. O'zi xotin anaqa shukronalik kursida qatnashganlar eri bilan urushmay qo'yadi. Erlari aytarkan hatto, sen o'zgarib qolgansan, yaxshi bo'lib qolgansan deb. Bu hammasi xotirjamlikdan. Shukronalikni ertalab va kechqurun yoziladi. O'zi bepul kursini eshitgandan beri savdoda baraka qildi. Xo'jayinga biroz menga to'lov qilib bering desam, so'ramasdan to'lab berdi. Tabriklayman. Erimni orzulariga va qarzlariga shukrona yozsam bo'ladimi? Orzulariga o'zlari yozsalar bo'ladi, qarzlariga yozsangiz bo'ladi. Homilador bo'lishga qanday yozamiz? Qizlar hozirman shukronalikni qanday yozish haqida aytmayapman. Bo'lajak qaynona munosabatini yaxshilash. Shukronalik har xil mavzuda 10 marta yoziladimi? Yo'q. Shukronalik kursi bo'yicha bo'lsa savollaringiz beringlar. Shukronalik ichi bo'yicha u bir oylik kurs. Bir oylik kursni kursda o'rgatgan yaxshimi yo chala chul har qayeridan bu aytgan yaxshimi? Spokojno bo'lib qoldim. Man 5 ta farzandim bor, turmushim yo'q bo'lib ketishi uchun qaynopalarim turmushim yo'q bo'lib ketishi uchun qaynopalarim. Savolingizga tushunmadim. Avvalgi shukronalik darsi o'chadimi? Yo'q, o'chmaydi. Man o'zim aytaman, lekin o'chish arafasida, shu yil oxirida o'chishi mumkin. Ogohlantiraman, 15 kunda shukronalik kurslari o'chadi deb. Manimcha savollaringiz qolmadi. Kursda uy olishga shukronalik o'rgatiladi. Nima mavzuda so'rasangiz, o'sha mavzuda o'rgatiladi. Boshidan ko'rmadim, efirni Telegram'ga qo'yib bering. Shukronalikda neyrografika chizamizmi? Yo'q. Shukronalikda shukronalik yozamiz. Neyrografika alohida kurs.
shukronalik qaynonamga yozsam bo'ladimi? Bo'ladi albatta. Bitta qizni natijasi bordi. Jizzaxdanmi, Sirdaryodanmi, adashib, Gulhayo ismli. 60 yoshmi, 63 yoshli qaynonasiga shukronalik o'rgatgan. Shunaqa qaynonasi duo qilar ekanlar, shunaqa natijalarga erishgandi shu qiz. Qaynonasi bilan judayam teskari bo'lgandi. Urush kunlari qatnashib, qaynona shunchalik qaynonasiga munosabati o'zgarganda, qaynonasiga ham o'rgatgan. Qaynonasi keyin bu Gulhayoni yana ovsini bordi, qaynonasini kelinlar, u kelinlarga ham shukronalik o'rgatganlar. Shunaqa xursand bo'lganman shu natijadan ham. Kamolaxon, bu savolingizga javob bera olmayman. Zaps qoladimi? Hozir harakat qilaman, YouTube'ga ham qo'yib, anaqa qo'yishga orzular qanday yozishni o'rgataman. Kimdir natija yozdi. Shukronalik kursida o'qiganman yozadigan 800 qarz qaytdi, 800 dollar. Ololmay yurgandim 3 yildan beri. Tabriklayman. Mana 500 dollar haftaga yozgandim. Menga haftaga yetmasdan 700 dollar keldi. Endi aniq xotirjam bo'lib qoldim. Shularni rasmga olishib qo'ying. Ha. Qatnashaman. Qatnashinglar qizlar. Man eng oddiy tarkibda ham qatnashing. O'shandan ham zo'r natija qilib qo'ydim sizlarga. Masalan, manga pul bo'lishi uchun desam, yo'q, 500 minglik qatnash, 500 minglik zo'r degan bo'lardi. To'g'rimi? Yo'q. Imkoniyat yetmasa, man hammani tushunaman. Man ham psixologiya o'qiyman deb sizlarga aytdim. Qanaqa qiyinchiliklardan o'tganman deb. Mayli, hozir 155 mingga pul yetadimi? O'zingizni qo'llab-quvvatlang. Chunki o'qib turing. Shundan ham bo'ladi natija. Siqilmang. Bir 200 minglik o'qiy olmadim, 500 minglik o'qiy olmadim deb. Yo'q, mayli. Ham bu inshaat qilolmas ekanmiz. Oddiy tarifda o'qidim, keyingi tarifda o'qisam qancha to'laydi? Xo'p, adminni so'raysiz. Bunday odam. Natija yozganlarni rasmlar. Diagrafga zo'r maza qilasan. Qanday yoziladi? Zo'r aniqlangan javob berar ekansiz. Yaxshi ko'ramasdim. Yodan. Psixologiya o'qishni xohlayman, o'qitasizmi? Da, shogirdligimga qiziqadiganlar bo'lsa, 20 oktyabrdan boshlanadi shogirdlik kursi. Adminga shogirdlik kursi haqida desangiz, yoki raqamingizni qoldirsangiz, men o'zim sizga telefon qilib bog'lanaman. O'zgarish bo'ladimi deyapti. Amina halol degan 500 so'm qo'yib olasiz deganda ishonib so'rdi. Men tushunmadim savolingizga. Mehribon, siz qanaqadir kriptovalyutaga 500 ming so'm to'lagansiz. Mandan so'rashingiz mutlaq noto'g'ri. Siz o'sha odamlarni o'zi bilan bog'lanishingiz kerak-da. Siz ular beradimi, bermaydimi, men uni hal qilib bera olmayman. Siz noto'g'ri joydan so'rayapsiz. Siz non do'kondan kelib suv so'rashingiz bilan teng. Yo, bitta non do'kondan kelib falon do'kondan non olgandim, achchiq chiqdi, kuygan chiqdi. Biz o'zimizni ishimizga javob beramiz. Onam pul berdilar, shukronalik kursiga to'lashim uchun. Kursida o'qiganda turmushga chiqib ketdim. Hozir juda baxtliman. Vay, tabriklayman. Jazersizlar. Psixologiya. Aldandimmi deyapman-da. Endi bilmayman, Mehribon xonim. Bilmasam men u haqida bilmayman-ku. Juda g'alati savol beryapsiz. Men juda noqulay holatga solib qo'yapsiz. Nega qotyapti? Telegramdagilar kim natijasini aytib beradi? Anaqani ochaman. Mikrofonni ochaman.
Kursga tez-tez yozilamiz 14 oktyabrgacha vaqtni boy bermaymiz. Yaxshiyam shu Gulhayo tez-tez yozil deb yozdirgan ekan deysiz. Yo siz qolaverasiz, baribir sizni pulingiz bu bilim emas. Sizga qarzingizni to'lashgan yordam bermaydi, u pul sizni bo'yam qilmaydi, lekin bilimlar sizga 100% natija beradi. Qotib qoldingiz. Hozir bir daqiqa. Faqat natija manda Polshadan shuba sovg'a keldi. Savat opa, siz o'shami? Xo'p. Mikrofonni ko'targanlar natija aytmoqchi bo'lganlarmi? Sizga faqat shukronalikmi? Samatsenka ham bormi? Samatsenka ham bor ichida. Qandaydir xatoni o'qigan edim, yozganman kursga. Silka berdimi? Qatnashingiz juda zo'r, kurs natijasi o'zingizga bog'liq. Bu hayot sababchi. Natijani kanalga qo'yib qo'yamiz. Men faqat o'zim darslarimga javob beraman qizlar. Instagram qotib qoldi. Instagram tugadi. Instagramni o'chirdim. Xo'p, kim natijasini aytadi? Harakat qilaman. Qizg'anmanglar pullarizni. Bir oy uchun, yani 255 ming so'mlik hisoblasak, kuniga 8 ming so'mdan tushar ekan, 8 ming so'mdan. 155 mingni 30 ga bo'ling. Necha puldan tushadi? Shunchadan tushyapti sizga. Lekin qanaqa natijalar olasiz? Bitta bepul darsni o'zidan qancha natija? 10 million yozgan edim, 3 million keldi. Tabriklayman. 10 million yozish kerak emas edi-da shu uchun. Men aytgan summadan boshlash kerak edi. Shunaqasilarda. Kimdan gapirmoqchi? Yakunlaymizmi bo'lmasa? Men aytaman, Alyonka, xo'p. Ochaman mikrofoningizni. Gapiring. Alo. Assalomu alaykum. Gapiring. Assalomu Yaxshimisiz? Rahmat, o'z yaxshimisiz, ustozim. Ayting, qaysi kursda o'qiyapsiz? Alo. Gapiring, eshityapmiz. Men natijalarimni aytmoqchi edim. O'tgan safar kursingizni Ha. o'qigandim. Keyin ishlashga shukronalik yozgandim. Birinchi, keyin esa turmushga chiqishga. Birinchi ishga kirdim, darrov o'zidan turmushga chiqib ketdim. Tabriklayman. Rahmat. Keyin shunaqa so'ragandimki, shunaqa yaxshi inson bo'lsin, Allohni tanigan. So'raganimdan ham ziyoda Allohga shukr. Zo'r, xursandman. Maladis. Shunaqa judayam tez amalga oshdi, lekin bunaqa pullarga yozmadim, faqat ishlashga, shu Aha. turmushga chiqishga yozgandim. Darrov ishga kirdim, sразу zidan to'yim bo'lib ketdi. Judayam xursandman.
Derslerinizi doyum kuzatıp oraman. Doyum ta hazır gece yazıp oraman şükranelik. Cidden korsanmamız lazım. Sizden minnet olmayın. Ha, sizga ham rahmat. Mana ikkilanayotganlarga, pulim ketib qoladi deyotganlarga nima maslahat bergan bo'lardingiz? Yo, men umuman o'shanda ham pulini o'ylamaganman. To'g'risi, 150 ming, hozir 500 ming ham kursingiz arzon. Ochiqcha, bu haqiqatda bir oy sizga hamma narsa beriladi. Men o'sha ketgan pulingizga umuman afsuslanmaysiz-da. Nasib Xudo xohlasa, mana 500 minglik kursingizda ham kuyovim pul tashlab beraman dedi, o'qiyman Alloh xohlasa. Ha. Oson. Umuman 150 ming oddiy kurslaringiz juda ham arzon. Pul, hiç kim menimcha puliga kuymasa kerak, afslandim demasa kerak. Da, unaqa bo'lmaydi. Oshiramiz demasa siz aytganingiz uchun narxni endi. Hiç kim maslahatim, hiç kim ikkilanmasdan, pullarni o'ylamasdan bemalol qatnashingizlar, pullaringizga umuman kuymaysizlar. Ha, Alloh rahmat. xohlasin. Rahmat ustozim, sizdan minnatdorman. Sog' bo'ling. Mayli, sizga ham rahmat. Xo'p, sog' bo'ling. Sağ olun. Xidir va Zebo administratorga yozasiz. Xabaringizni menga yetkazadi. Xo'p. Share sev oilali. Sizni ham mikrofoningizni ochdim. Gapirmoqchimisiz? Gapiring, gapiraman deb aytgan ekansiz. Xo'p, bo'lmasa yakunlaymizmi? Shu bilan shukronalik bo'yicha boshqa efir bo'lmaydi. Xo'p. Hammaga rahmat. Yakunlaymiz. Qo'shib qo'yamizmi? Raqsga tushamizmi? Tushamiz. Hamma o'rganib qoldi raqsga tushishga. Hamma charchamang, qotib qolgan. Shukronalik yozganimdan Cobalt mashinasi keldi. Shuni aytib bering mikrofonga. Mikrofoningizni ochdim. Share save. Shukronalik yozish tartibini o'rgatmaysizmi? Voy, o'rgatdim-ku. 2 kun bepul shukronalik. Qancha sirlarni o'rgatdim. Siz endi keldingiz. Turkcha bo'lsin. Xo'p. Share save oilali. Mikrofoningizni ustiga bossasiz, juda shovqin bo'lib qoldi. Xo'p. Bo'ldi bo'lmasa shu nima natijangizni ham qabul qilamiz. Kanalga tashlab qo'yamiz. Lekin endi sizni ichkangizga yozishsa anaqa bitta narsa. Biz boshqa kanallarimizda e'lon qildikda kimnidir bizani ishtirokchilarni natijasini ko'rib, odamlar ularga yozib, hatto erkaklar ham yozib, menga o'rgat deyishayotgan ekan. Juda bir xunroq ish ko'rganda shukronalik bepul o'rgat, bolam kasal, rostdan yolg'ondan shunaqa qilib yo boshqa neyrografikalarni man ishtirokchilarga aytdim, istalgan narxingda o'rgat boshqa odamlarga yoki bo'lmasa shundoq lichkasi telefon raqami bilan bizaga ber, administrator shunday 102 qiladi, bo'ldi, sani boshqa hech qachon bezovta qilmaydi, chunki ming marta aytganimiz bilan baribir odamlar boshqa natija olgan ishtirokchiga yozyapti, natija olgan ishtirokchilar esa manga telefon qiladi, sanga natijani yozib bergandim, san kanalga qo'ygansan, u manga telefon qilyapti, erimdan gap eshityapman deb, shuning uchun 102 qilamiz, hamma o'zini ishini qiladi, shunaqa qilib hal qiladigan bo'ldik, chunki bizani ishimiz qonuniy, bilasiz, hujjatlar, diplom, hamma narsa joyida. Iltimos, bilganlar ichkamni yozib o'rgatinglar. Qanday yozamiz? Bir oylik kurs bor-ku, shunga qatnashing.
ishga. Shukronalik kursi bo'yicha aytilgandan ham oshiqcha darslar o'tib berildi sizga. Shu bilan shukronalik kursimiz bo'yicha boshqa qo'shimcha dars bo'lmaydi. Xo'p, 14 oktyabrgacha qabulni sizning iltimosingizga binoan ochib qo'ydik. Bunaqa imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Juda ham zo'r kurs, juda ham hamma tomonlama, hamma mavzuda natija beradi. Chunki ham bir oy, ham hamma mavzuda shukronalik yozasiz. Etap-etap sababli salomatlik ham natija bor. Xasam pildan ham, toshga chiqishdan, uy ham, mashina ham, sayohat ham, hamma mavzuda natija bor. Siz mabodo faqat pul bo'yicha o'qiydigan bo'lsangiz, biror kursda, unda faqat puldan natija olasiz. Munosabat salomatlikda natija bermaydi. Lekin shukronalik kursida hammasi jamlangan. Sizni pulingiz necha barobar bo'lib o'zingiz bilan qaytib boradi. Hammaga rahmat. Keyingi boshqa loyihalarda ko'rishguncha xayr. Har biringizni shukronalik kursida kutib qolaman.